Nega aybdor? İçkilikka o'rgansa o'g'il, nomaqbul ish chiqarsa har xil, ko'ngil xira, pora bo'lsa dil. Nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Er haydasa uydan qizini, yo qaratsa yerga yuzini, mahalla kuy qadab ko'zini. Nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Xato yo'lda farzandlar har vaqt beminlarda doim fikr naqd. Yetar darro padarga la'nat. Nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Qaysi ota kuyib o'tay der? Ayib ishni qo'lin tutay der. Dastidan yo zahar yutay der. Nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Qarzga botib berkinib yursa, or nomusni yerga dars ursa, harom yo'lda davrini sursa, nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Tanbal bo'lsa noqobil farzand, ishonchlarga berib tursa pand, hamma tanbih bersa-ki xarchand, nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Ota hurmat yig'sa misqollab, ona katta qilsa ardoqlab, lek ko'ngilni yursalar dog'lab, nega bunda ota aybdor? Nima uchun ona gunohkor? Sizlar uchun Baxt qadri kanali doimo biz bilan birga bo'ling.